Do'stim, qaranglar, bechora mashina borku, rangi uchun yakson bo'ldi. Rangi uchun faqat, lekin mashina borku, идеальный, salondan bir xil olingan, lekin rangini ham sevayotganlar bor. Ayolingizga mashina qidirib yurgandingizmi? Mana sizga 2023-yilda ishlab chiqarilgan Gentra'ning narxini 10 ming dollardan ham pastga qo'yib qo'ydim. Краска si родной. 43 ming masofa bosib o'tgan, salondan bir qo'l olingan, bir qo'l atiga bosib yubormaysizmi? Laykni bosib yubormaysizmi хотя бы? Uni qarang. Uni qarang, kapotda bitta ham tosh tekkan joyi yo'q. Moshin удар holatda turibdi. 4-поколение propan gaz, ABSlari bor. Moshincha bo'lsa zavodda ishlab turibdi-da. Salondan bir qo'l olgan ekanlar, gaz qo'yganlar, мягкий balon, ayol kishining mashinasi. Ey, bosib yubormasangiz bu-ku, qarang, yaramas odam bo'lasiz. Bosing. 10 ming dollardan ham pastga tushirib qo'ydim. Yili 23-yil. Краска si родной, umuman пятно yo'q ekan. Yana ko'rib tekshirtirib olasizlar. Mani gapimga ishonib qolmang. Allohu alam, agar egasi краска si bo'lsa, agar mandan yoshroq bo'lsa nima bilasiz? Siz oling, пробег ini, краска sini hamma joyini ko'rsatib oling. Ehtimol виноват qilmang, koreysda yaramas bola ekan. Unaqa salon holatiga baho bering. 43 ming masofa bosib o'tgan, salondan bir qo'l olgan ekanlar, ayol kishiniki, sotish kerak deyaptilar. Narxini yakson qildik. Nima uchun? Rangi uchun. Moshincha lekin yonib turibdi-da. O'zi ayol kishi yaxshi haydaydi. Yomon emas, qarab qaradim, mana bunday tez haydab, buni сапожок lariga tosh otmagan, состояние lar zo'r. Mana orqasini ham oling. Orqalari torpedani ko'rdimki, torpeda матовый turibdi-da. Hamma joyi. O'zingiz kelasiz, ko'zingiz bilan ko'rsangiz, voy dod, joningdan bu koreysda yolg'on gapirmay ekan, haqiqatdan ham mashina zo'r ekan deysiz. Haqiqatdan zo'rda. Moshincha идеальный. Bosib yubormasangiz nimani bosasiz? Laykni bosing yokida yoki shu mashina. Uni qarang, orqasini qarang. Запаска lari абсолютно qo'yilmagan. Ko'ryapsizmi? Propan gaz, ha joningdan mana propan gaz. Hisob ma'lumotda. Mashina hisob ma'lumot salondan bir qo'l olingandan keyin olgan odam baribir qo'ldan olganingizdan ko'ra salondan olganingizdan keyin mashina аккуратно haydaydi odam. Puli chiqadi, yangidan beri minaman deydi, аккуратно haydab yuradi. Narxiga keldik, qarang do'stim, ekranga laykni bosdingizmi? Narxi 9700 dollar. 9700 dollar oz-moz savdosi bo'lsa kerak. Bordir. Egasi savdosi yo'q deb qo'yib bering deydilar, lekin biz bilasizki, savdosi bor deb qo'yamiz har doim. Hech bo'lmaganda 50 dollar kamiga sotib oling. Ekranga laykni bosing, nomer telefonlar pastda bo'ladi. Hoziroq bosib yuboring, sog' bo'ling.